جيل توخل وحي عنوانا وشاد من نوره في القلب إيمانا وغذ في السير يبغي العلم ملتمسا وصوله فحباه الله رضوانا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين. أما بعد، تحفة السنية كتاب درس نظام الترمز نوبة تاجي حديث أنت قزنش حديث إمام نووي رحمه الله تدلركي عن أبي العباس عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال: يا غلام إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. أبو العباس عبد الله بن عباس رضي الله عنهما دان رواية قلنادي أيتدلر كي نبي صلى الله عليه وسلم نين أرقالردان أولوغا من قشب كتاردم أي بولا سينجا برنيشة كلمة لرن برغة تمان ددلر وأيتدلر كي احفظ الله يحفظك، اللهن حقلرن ساقلاغن الله سيني ساقليدي، الله ني حقلارن ساقلاغن الله ني قرشيني تطبسان، اگر سورة سين الله تن سورة، كمك تلا سين الله تن جنة تلا. بلغين كي بتون أمت لو أن الأمة لو اجتمعت بتون أمت جملانب على أن ينفعوك بشي، يعني سين قبرال بر معنفات بيرش اچون جملانا ديگن بوسا الله تعالى سين اچون كتابات قلغان نرسدان باشقا نرساني manfaat berishmaydi. Agar senga biror zarar yetkazish uchun jamlanishsa, Alloh taolo senga kitobat qilgan narsadan boshqani zarar yetkaza olmaydi. Rufi'atil aqlam, qalamlar ko'tarilgan va jaffatis suhuf, sahifalar qurib bo'lgan. Imom Tirmiziy rivoyat qilgan lafzda esa quyidagi qo'shimcha ham bor: ihfazillaha tajidhu amamak. Alloh taoloni saqlagin, Allohning haqlarini, buyruqlarini saqlagin. Ona qarshingda topasan. Ta'arruf ilallohi fil raha ya'rifuka fi shidda. Alloh taoloni yorug' kunlaringda tanigin, og'ir kunlaringda o'z zot seni taniydi. Va alam annama axta'aka lam yakun yusibak. Shuni bilginki, seni chetlab o'tgan narsa senga yetuvchi emas. Senga yetgan narsa seni chetlab o'tuvchi emas. Va alam annan nasra ma'as sabri va annal faraja ma'al karbi. Bilinki, albatta g'alaba sabr bilan, yorug'lik yechim esa mashaqqat bilan qo'lga kiritiladi. Va anna ma'al usri yusra. Va shubhasiz og'irlik bilan birga yengillik ham keladi. Og'irlik bilan birga yengillik ham keladi deyildi. Xo'p, mana bu hadisni sharhida muallif aytadiki: "Xalfan nabiy ay radifan ala dabbatihi." Avvalan bor hadis Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhumadan rivoyat qilinyaptilar. 40 Navoviyadagi foydalardan biri, mana bu kitobcha foydalardan biri, Imom Navoiy rahimahulloh hadisni boshlasalar albatta sahobiyning kunyasini g'oliban zikr qiladilar. Ya'ni nomi bilan mashhur bo'lgan sahobiylarni kunyalarini zikr qilib ketadilar, kunyasi bilan mashhur bo'lgan sahobiyning nomini zikr qilib ketadilar. Masalan, bu yerda hozir odatda Abdulloh ibn Abbos deymiz. Hammaga mashhur, nomlari mashhur. Lekin kunyalari Abul Abbos bo'lgan. Ya'ni Abbos eng katta o'g'illari bo'lgan. Araplarda otasini ismini qo'yish mashhur. Ya'ni otalari Abbos bo'lgan, o'zining o'g'illariga ham katta o'g'illariga Abbos nomini qo'yganlar. Yuqorida ham bunga oldingi hadislarda ham o'tildi. Masalan, Abu Zar radhiyallohu anhu. Bu kunyasi bilan mashhur sahobiy. Kunyasi bilan mashhur bo'lganidan shuni o'ziga cheklanmadilarda Jundub ibn Junada deb ketdilar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu kunyasi bilan mashhur. Lekin birinchi zikr qilganda Abdurrahman ibn Sohir deb ketdilar. Nomlarini aytib ketdilar va hokazo. Ya'ni Anas ibn Malikda Abu Hamza deb ketdilar va hokazo. Ya'ni shunga ham e'tibor berilsangiz, kelgan hadislarni rivoyat qilgan sahobiylarni albatta yo kunyasini, kunyasi bilan mashhur bo'lsa nomlarini zikr qilib ketadi g'oliba.
Hop. Aytaptılar ki men Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin ortlarında idim. Halfen nebi degani, yani radifen ala dabbatihi. Yani ya ulovda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orqalardan menga shib olgan bo'lgan bo'lishlari ham mumkin. Yoki orqalarda yurib ketayotdim degan ma'no ham tushuniladi, lekin ba'zi rivoyatlarda ayni radifen ala dabbatihi shu menga shoganligi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orqalardan ulovga menga shoganliklari kelgan. Çünkü radifen ala dabbatihi deyipti. Yani ulu da özünü arkalarına otkısı olgan halette mingeştirip alıp getirken buladı yani. Şimdi Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şu fırsattan faydalanıp ne dediler? Ya gulam, ey bola dediler. Al gulam huva sabi. Gulam deyip Arap dilinde yaş bolaga aytiladi. Hine yuftam ila tis'i sinin deyipti. Sütten çıkan peytten başlayıp 9 yaş geçe. وكان عمره حينئذ نحو 10 سنين عبد الله بن عباس رضي الله عنهما نين yaşları mana bu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisni aytgan paytlarida 10 yosh chamasi 10 yosh atrofida bo'lgan deyapti 10 yosh atrofida bo'lgan xo'p o'zi ulamolar aytishadiki bola chaqaloq tug'ilsa to balog'atga yetguncha 3 xil nom ishlatsa bo'ladi arab tilida deydi tiflun sabiyun Gulam, gulamın uçalasını ham işletse buladı. Lekin 7 yaşka, yani temiz yaşka, akara necra tabladığın yaşka yetkenden keyin yaskutu ismu tifli anhu deydi. Tifl degen nam çöğedi, indi fakat sabi ya ki gulam da betalat deydi. Tifl 7 yaş geçe. 7 yaştan keyin ya sabi ya gulam da betaladı. Keyin ta balagatki yakın kegünce işletil uğradı. Sabi, gulam, ikkalasi hem. Balog'atga yaqin nashay deb qolganda, balog'atga yetganda yoki undan sal o'tganda shu atrofida g'ulom kalimasi ishlatiladi deyishadi. Balog'atga yetib bir 18 yoshlar atrofigacha fatan deyiladi. 18 yoshdan keyin shab bun bo'ladi 40 yoshgacha deydi. 40 yoshdan keyin yo'q endi chol bo'ladi endi. Xo'p. Keyin aytibdiki, "U'allimuka kalimat." Bir qancha kalimalarni o'rgataman, ey bola, bir qancha so'zlarni o'rgataman dedilar. Ayyan fa'ukallohu biha. Ya'ni bu so'zlar bilan Alloh taolo seni manfaatlantiradi dedilar. Ihfazillah. Xo'p, birinchi nasihatlari Allohni saqlagan. Xo'p, Allohni saqlash qanday tushuniladi? Ay ihfaz hududahu va huquqahu va awamirahu va nawahihi. Va nawahiyah. Ya'ni Alloh taoloning hududlari, haqlari, buyruqlari va qaytariqlarini saqlagan. Bu nima bilan bo'ladi? Va zalika bimtithali al-awamir va ijtinabi an-nawahi. Ya'ni islomdagi buyruqlarga amal qilish, qaytariqlarga qaytish bilan bo'ladi bu. Qaytariqlardan qaytish bilan bo'ladi. Xo'p. Allohni saqlagan, Alloh seni saqlaydi. Deyilyapti. Ay hifzullohi lil-abdi fi dunyohu. Allohni bandani saqlashi, Alloh taolo bandasini saqlashi dunyoda ham, oxiratda ham bo'ladi. Dunyodagi saqlashi kahifzihi fi badanihi va waladihi va ahlihi deyapti. Tanasini sog'-salomat qilishi, bola-chaqasini, ahli oilasini saqlab qo'yishi kiradi. Va hifzi imanihi va dinihi, endi diniy jihatdan iymoni va dinini saqlashligi. Mana shu hammasi o'z ichiga oladi. Ya'ni Allohni saqlagan, ya'ni Alloh taolaning shariatiga qo'ldan kelgancha amal qilsang, Alloh seni saqlaydi degani, ham dunyoingda ham diningda seni saqlaydi degani. Ihfazillaha ay bima marra bima marra yuqolda o'tgan narsalar nima bilan saqlaydi dedik Alloh aytganlarini qilib qaytganlardan qaytish bilan tajidhu tujahak Allohni qarshingda topasan ay amamak faman hafiza hududalloh vajadalloha ma'ahu yansuruh kim Alloh taoloning hududlarini saqlasa Alloh taoloni o'zi bilan birga ekanligini topadi yansuruhu Alloh unga nusrat beradi va ihfazuhu Alloh hifz himoyasida saqlaydi va yuwaffiquhu va yusaddiduhu Alloh taolo uni unga tavfiq berib to'g'ri yo'lni ko'rsatadi, to'g'ri yo'lga boshlaydi deyapti. Idza sa'alta fas'alillah. Ya'ni eng muhim nasihatlardan biri agar so'rasang, ay aratta su'ala, so'ramoqchi bo'lsang, fas'alillah an yu'tiyaka matlubak, talabingni berishini Allohdangina so'ra. Va idza ista'anta ay talabta al-i'ana ala amri min umuri dunya wal akhira. Agar ko'mak tilasang, fasta'in billah, Allohdangina tila dedilar. Ya'ni biron bir dunyo ishi yoki oxirat ishiga ko'mak tilasang, yordam so'rasang, talab qilsang, Allohdangina talab qilgan deyapti. Li'annahul qodiru ala kulli shay. Chunki Alloh taoloning o'zi barcha narsaga qodir bo'lgan zot, va g'ayruhu ajizun. Allohdan o'zgalari esa ojizdir. Hatta an talabi masalihi nafsihi va daf'i madariha. Hatto o'ziga
manfaat bo'ladigan narsani talab qilish yoki zarar bo'ladigan narsani daf qilish masalasida ham kishi ojiz. Doim inson o'zi xohlagan narsa bo'lavermaydi. Doim bir zarardan qutulaman desa, o'shandan qutulib ketavermaydi. Ya'ni inson o'zidan daf qilishga qodir bo'lmagandan keyin zararni, o'ziga xohlagan manfaatni jalb qilishga qodir bo'lmagandan keyin birovga jalb qilishi yoki birovdan zararni daf qilishi imbobi avla qo'ldan kelmaydi. Shuning uchun Allohning o'zidangina yordam so'ragan deyildi. Al-umma keyin Nabiy sallallohu alayhi vasallam so'zlarini davomida aytdilarki, va alam annal ummata law ijtama'at. Bilginki, agar bütün ummat jamlansa deyildi. Ay sa'irul makhluqat. Sa'ir bu yerda nima? Barcha degan ma'noda. Sa'ir ikki xil ma'noda keladi. Gohida barcha hammasi degan ma'noda, gohida qolgan degan ma'noda keladi. Bu yerda sa'irul makhluqat deb qolgan makhluqatlar deb ma'noda emas. Sa'irul makhluqat ya'ni kullul makhluqat ma'nosida. Tushunarlimi? Ya'ni sa'ir ikki xil ma'noda ham keladi. Ya'ni barcha makhluqatlar deyapti, chunki annal ummata deb aytdi. Xo'p. Rufi'at al-aqlam va jaffat as-suhuf. Nima degani? Qalamlar ko'tarilib, sahifalar qurib bo'ldi degani, kinoya anil farog'i min kitobati al-maqodir kulliha. Taqdirlarni barchasini kitobat qilib bo'lishdan kinoya deyapti. Alloh taolo taqdirni yozib bitib bo'lgan. Qalamlar ko'tarilib, sahifalar qurdi degani, ya'ni hamma narsa taqdirga bitib qo'yildi degani. Ta'arruf ilallohi firroha. Endi Imom Tirmiziyning sunanlaridagi rivoyatda ta'arruf ilallohi firroha deyildi. Ya'ni yorug' kunlaringda Alloh taoloni tanigan deyilyapti. Ay, nima bilan taniydi? Bi mulozamati to'atihi va ijtinobi ma'siyatihi. Alloh taoloni to'atini lozim tutish bilan, ma'siyatidan yiroq bo'lish bilan Allohni tanigin deyapti. Ya'rifuka fi shidda. Og'ir kuningda Alloh seni taniydi. Bi tafrijihi ank, ya'ni o'sha og'ir holatinga Alloh taolo kushayish berib, Alloh taoloni o'zi yengillik beradi deyapti. Va alam anna ma axtaaka ay min al-maqadir. Seni chetlab o'tgan taqdir lam yasil ilayk, senga yetuvchi emas deyapti. Ya'ni bir narsa senga yetmay qolgan bo'lsa, u senga yetuvchi emas. Ya'ni ma'lum bir narsa ma axtaaka degani seni chetlab o'tgan narsa. Seni xato qilib o'tgan narsa degani chetlab o'tgan narsa, senga yetmay qolgan narsa senga yetuvchi emas. Alloh taolo shuni demak, boshingizga tushmasligini yoki yetmasligini taqdir qilgan ekan, u taqdir qilgan narsasi endi o'zgarib sizga yetadigan bo'lib qolmaydi. Mabodo kitob tarqatilsa, yetmay qolgan bo'lsa kitob, bilingki Alloh taqdir qilgan bo'ladi, u sizga yetuvchi bo'lmagan. Ma axtaaka lam yakun li yusibak deyapti. Va ma asobaka lam yakun li yuxtiyak deyapti. Ammo sizga yetgan narsa xato qiluvchi emas deyapti. Oddiy bitta misol. Keyin aytilyaptiki, lam yakun li yusibak ay li annahu ghayru muqaddarun lak, senga yetuvchi emas, nimaga? Chunki taqdir qilinmagan bo'ladi. Va ma asobaka ay minha, endi senga biror narsa yetgan bo'lsa, Alloh taolo yetishini taqdir qilgan bo'lsa, lam yakun li yuxtiyak, hech qachon chetlab o'tish mumkin emas, li annahu muqaddarun alayk, chunki taqdirda bitib qo'yilgan bu. Anna an-nasra va alam anna an-nasr ma'a as-sabr deyildi. Bilingki, albatta g'alaba, nusrat sabr bilan birga deyildi. Ay anna an-nasr min Alloh lil 'abdi. Alloh taolo tarafdan bandasiga bo'ladigan nusrat ala jami a'da'ihi a'da'i dinihi va dunyohi deyapti. Ya'ni ham dindagi ham dunyodagi barcha dushmanlarga qarshi Alloh taoloning bandasiga beradigan nusrati nima bilan bo'ladi? Sabr bilan qo'lga kiritiladi. Ma'a as-sabri ay ala ta'atillah va an ma'siyatihi va anil musa'ib deyapti. Alloh taoloning taatlariga sabr qilish, Alloh taoloning ma'siyatlardan chetlanishga sabr qilish va Alloh taolo bergan musibatlarga sabr qilish bilan qo'lga kiritiladi deyapti. Va annal faraja ma'al karbi ay al-khuruj min al-ghammi wal karb. Ya'ni g'am g'ussadan qutulish ham nima bilan bo'ladi? Ma'al karbi o'sha, ya'ni qiyinchilik bilan bo'ladi deyapti. Ay ghammul ladzi yusaytiru ala an-nafs. Nafsga hukmronlik qiladigan g'am g'ussa bilan bo'ladi deyapti. Ya'ni bu yerda o'sha g'amdan maqsad va annal faraja ma'al karbidan maqsad, ya'ni mashaqqat bilan qo'lga kiritilishligi aytilyapti. Alloh taolo tarafdan keladigan faraj yengillik mashaqqat bilan bo'ladi deyilyapti. Ma yustafadu min al-hadis, ya'ni hadisdan olinadigan foydalarni zikr qildi. Bir 16 ta foyda zikr qilgan ekan. Birinchi foyda javazul irdafi ala dabbi idza ataqathu. Javazul irdafi ala dabba. Ulovga kimnidir mingashtirib olish joiz. Lekin sharti ida ataqathu, ulovni qiynab qo'ymasa, shu narsaga qodir bo'lsa deyapti. Ikkita odam o'tirib olar ana, uchtagacha o'tirar. Bitta beshta odam chiqa olmaslik kerak.
yani kıynap koymasını gereği de yaptı. Ulağını kıynap koymayacağın derecede bitti de artık adam otursa buladı. Bitti ulağıya. Çünkü Nebi sallallahu aleyhi ve sellem özlerinin artılardan İbn Abbas'ın mingeçtir o genlikleri kirli yaptı. Ulağıya mingeçtir o genlikleri kirli yaptı. İkinci fayda, azim-i tevadu'in Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in öte kemterlikleri, tavazuliklerini görmemiz bu hadiste. حَيْثَ اَرْضَفَ اِبْنِ Abbas radıyallahu anhuma خَلْفَهُ عَلَى دَبِي Çünkü İbn Abbas radıyallahu anhumanı ulağını artlarga mingeçtir o gendiler. Yani bitti özümge, bitti at demegenler yok. Bitti özümge, bitti tüye demegenler. Yani o arkasına mingeçtir o gendikler keliyip. يَنْبَغِي لِلْمُعَلِّمْ اَنْ يَذْكُرَ لِلْمُتَعَلِّمْ اَنَّهُ يُرِيدُ اَنْ يُعَلِّمَهُ Üçüncü fayda, muallim şagirdke talim bir mahçı ikenliğini bildirgenliği yakşı diyipti. لِيَشْتَدَّ شَوْقُهُ اِلَى مَا يُعَلَّمْ Ta inki talim birlediğin nersege kızıkışı artışı üçün ve tukbila nefsuhu aleyh ve nefsi çünkü ikbal buluşu üçün, yüzleniş üçün ürgen mahçı bu genliğini ayet koygen yakşı falan günü falan kitaptan başlayımız diye mesela. Dörtüncü fayda, el ceza min cinsil amel dedi. El ceza min cinsil amel yani ceza amelini cinsiden buladı. فَمَنْ اِمْتَثَلَ اَوَامِرَ اللّٰهِ وَاِشْتَنَبَ نَوَاهِهِ Kim Allah Ta'ala'nın buyruklarına buysunup kaytarıklardan kaytsa كَانَ اللّٰهُ مَعْهُ بِنَصْرِهِ وَتَأَيِّدِهِ Allah Ta'ala hem o bilen birge buladı. Nusrat verişi bilen, kullab kuvvetlaşı bilen o bilen birge buladı. Yani اِحْفَظِ اللّٰهَ يَحْفَظْكَ degen cümleden alın yaptı. Allah'ını saklayın, Allah seni saklaydı. Yani amel, kılıç, saklaş cinsinden bugünden ki Allah Ta'ala'nın cezası hem mükafatı hem şu saklaş babıdan böyle yaptı. Allah Ta'ala'nın buyruklarını saklayın, Allah seni saklaydı diye yaptı. El ceza bu Allah bir adıgen deme, ihfazke, seni saklaşı. Din izde, dünya izde saklaşı, öz izde, balacak izde, o hakkızı saklaşı. Mene bu ceza, min cinsil amel dedi, sızdıklıkla amel izdi cinsinde. Amel izni miydi? Allah'ın buyruklarını saklaşıdı. Allah Ta'ala'nın cezası hem aynı işe babdan değil yaptı. Hop. Beşinci fayda, vücubul i'timati alallah ve tevekkül aleyhi dune gayrihi. Allah'ın özge yine itimat kılışı vacipliği ve özge yine başkalar gelmez Allah'ın özge yine tevekkül kılışı vacip ikenliği. Çünkü yardım soruyorsan Allah'tan sonra gelen değildi. Eğer soruyorsan Allah'tan sonra, kömek dilesen Allah'tan tilegen değildi bu. Fakat Allah Ta'ala'nın özge yine tevekkül kılışını vacib ikenliğini bildirerdi yaptı. Altıncı fayda, اَتَّنْبِيهُ عَلَى اَنَّ الدُّنْيَا عُرْضَةٌ لِلْمَصَائِبِ فَيَجِبُ الصَّبْرُ عَلَيْهَا Hadiste dünya musibetlerden hali bu mesleğe işare bulu yaptı. Orada degenin şu musibetle bab keptürüşlüğe, şu nersege robora bulun işe işare kılın yaptı. فَيَجِبُ الصَّبْرُ عَلَيْهَا Demek, o gün deme kılıç gereği buladı, sabır kılıç gereği buladı. O kayırdan aldık. Bu fayda hadiste kayısı cümleden alınadı. فَعَلَمْ أَنَّ مَا أَصَابَكَ لَمْ يَكُنْ لِيُخْتَيَكَ دَنْ Alışmanız mümkün. Şimdi işte asabaka aynı musibet de düşünsek, umumi tarzda düşünseyiz, yetkenlerse yani umumi de düşünseyiz mümkün. Lakin yukarıda فَعَلَمْ أَنَّ النَّصْرَ مَعَ الصَّبْرِ وَأَنَّ الْفَرَجَ مَعَ الْكَرْبِ dedi. Yani elbette kerb, kıyınçilik buladı ve hakeza. İşte hadiste bana şu yerden asayıp buladı. Yedinci fayda, الْاِسْتِعِجَالُ وَالْجَزَعُ لَا يَأْتِي بِالنَّصْرِ Şaşkalaklık, cezavaga düşüş, bu nusratga sebep bu miydi? La yati bin nasr. Nusrat bu bilen kim miydi? Yani şaşkalaklık bilen. Kaçan geçeydi mesela şu halette devam etmemiz yok ki başka edip durup. Şaşkalaklık bilen bu miydi? Elbette. Ne kılış gereği dedi? Sabır kılış gereği buladı. Sekizinci fayda. Tehrimul ye'si vel kunut min rahmetillah. Allah Ta'ala'nın rahmetinden naimit buluş haramligi. Ye'si vel kunut birbirine yakın. Bazıları indi biri yine hem köprah naumit buluşka işletilerde konut mesela aşeddül yastıydı bazılar. Yani naumitlik şu cüde hem küşeyip gitse bu konut da beteladıydı. Gelesi diğerli bitti manada. Yani Allah'ın rahmetinden naumit bu meslek. Bunu kayırdan aldık. Şu bu yem ahirgi cümleden alındı. Ve alim ennen nasra ma'as sabri ve ennel faraca ma'al kerbi ve enne ma'al usri yusra. Yani kıncılık ortadan yengillik gelişliğe gham gussa ortadan mesela ne kerişliği, faraç, Allah Ta'ala'nın yardımı kerişliği ve hakeza. İnsan ne bu meslek gereği, namid hukuka meslek gereği de yaptı. Dokuzuncusu, takdirul iman bil kadai vel kader. Kazai kaderge iman kiltiriş takitlerini yaptı. Ve vücubur rida bihi ve onga razı buluş gereğiyle. Felen yusibeke illa ma kateballahu lek. Allah Ta'ala sizge kitabat kılgen derseden başkası yetmeydi. Yani bu takdirde, her bitti mümin kişi iman kiltiriş gereği bugen derse. Onuncusu, el hethu ala tümenineti ala rizki vel hayâ. الحث على الطمأنينة على الرزق إنسان
rizq masalasida, hayot kechirish masalasida xotirjam bo'lish kerakligiga undalyapti. Falan tanala illa ma kataballohu lak. Alloh sizga kitobat qilgan narsadan boshqasiga erishmaysiz. Valan yadurraka illa ma kataballohu alayk. Alloh taolo sizga kitobat qilgan narsadan boshqa narsa sizga zarar yetkazmaydi. 11-si la yuzu su'alu ghayrilloh fi ma la yaqdir alayhi illalloh. Alloh taoloni o'zigina qodir bo'ladigan narsada Allohdan boshqadan so'rash joiz emasligi, chunki so'rasang Allohdangina so'ra deyildi. Endi boshqadan so'rash joiz bo'ladi qachon? Qo'lidan kelsa deyishadi. Unda ham so'ramagan afzal o'zi asli. So'ramagan afzal dedi. Ya'ni fi ma la yaqdir alayhi illalloh. Faqat Alloh taoloning o'zinigina qo'ldan keladigan narsa Allohni boshqa Allohdan boshqasidan so'ra bo'lmaydi. Masalan, shifo berish. Shifo berish Allohning qo'lida. Ya'ni ba'zilar otasi, onasi masalan kasal bo'lib qolsa, oborib boshqa yurtlarga oborib bo'lsa ham, masalan yaxshi doktorlarga oborib ko'rsatmoqchi bo'ladi, tabiblarga so'raganingni beraman, xohlaganingni beraman, lekin shuni qutqarib qolgin boshqa deb turib, xuddi shifo berish uni qo'lidagidek talab qiladi. Aslida uni qo'lida emas, u da sabab shunchaki xolos. Sababini qiling, lekin umidni Allohga bog'lash kerak, Allohdan so'rash kerak. Ular shunchaki sabab xolos. Ularni qo'lida emas. Endi qo'ldan keladigan narsani so'rasa bo'ladi. Yordam berib yuborishlik, biron bir ishda va hokazo qo'ldan keladigan narsani so'rash joiz u so'ramagan afzal dedi. Ya'ni al-isti'anatu bil makhluq fi ma yaqdiru alayhi. Nima? Ba'zi ulamolar joiz desa, ba'zi ulamolar makruh dedi. Ammo al-i'anatu i'anatul muslim fa mustahabba. Lekin so'ralayotgan shaxs, yordam so'ragan kishiga yordam berishi mustahab endi. Lekin so'rovchi odam qodir bo'lsa so'rash joiz bo'ladi-yu, aytganimizdek so'ramagan afzal deyishadi. Lekin Allohning o'zigina qodir bo'ladigan narsalarda shifo berish, jannatga kiritish yoki hokazo bu narsalar faqat Allohdan so'raladi. Farzand berish masalan birovning qo'lida emas, faqat Allohning qo'lida, Allohdangina so'raladi. Masalan piridan yoki qabrlardan, avliyolardan masalan farzand bergaysan deb so'rasa, faqat Alloh qo'lidan keladigan narsani boshqasidan so'rayotgan bo'ladi, bu shirk bo'lib qoladi. Keladi hali bu tafsilot. 13-chi, 12-chi masala la yuzul isti'anatu bi ghayrilloh fi ma la yaqdir alayhi illalloh. Alloh taoloning o'zigina qodir bo'ladigan ishlarda Allohdan boshqadan ko'mak tilash joiz emasligi. 13-chi foyda ixtiyorul jumalil qasira fi hali ta'limis sigar. Yoshlarga ta'lim berish asnosida qisqa jumlalarni ixtiyor qilish. Litakuna ashala fil hifzi, doimki yodlashga oson bo'lishi uchun deyilyapti. 14-chi foyda yanbaghi lil alim أن يبذل علمه للكبير والصغير. عالم كشي علمنا كتاي كتشكا صرف لشكري ورغتشكري لكن على قدر ما ينتفع به كل منهما لكن حربر منفعة لنا بلادغان مختار ده. يعني كتشكا هم كتاكا برادغان علمنا برميد بل كي بعض علماء لأيت كان ده كونوا ربانيين رباني بري لارده جاننا نما ديش كان هم الذين يعلمون صغار العلم قبل كباره قبل كباره ديش كان يعني katta katta ilmlarni o'qitishdan oldin kichikroq ilmlarni o'qitishdan boshlaydiganlar haqiqiy robboniylar deyishgan. Demak, har bitta kattaga ham kichikka ham ta'lim berish kerak, lekin har birini o'ziga munosib tarzda ta'lim berilishi kerak bo'ladi. Chunki bu ham bir ruhiy ozuqa. Ilm ruhiy ozuqa. Xuddi moddiy ozuqani ham masalan yosh bilan kattaga o'zini yoshiga qarab munosibi berilgani kabi ilmda ham xuddi shunday. Ya'ni yosh endi tug'ilgan chaqaloqqa shashlik oshdan bermaysiz-da. To'g'rimi? Unga o'sha sutdan beriladi va hokazo o'ziga yarashasi beriladi. 15-chisi al-ihtimom bi ta'lim al-aqidati lil-atfal. Yosh bolalarga aqidani ta'lim berishga e'tibor qaratish kerakligi. Bu yerda Ibn Abbos radhiyallohu anhu hali balog'at yoshiga yetmagan yosh bola bo'lganlar, shunga qaramasdan aqidadagi eng muhim masalalarni Nabi sallallohu alayhi vasallam o'rgatyaptilar. Agar so'rasang, Allohdan so'ra, ko'mak tilasang, Allohdan tila deb. Iqtironun nasr bis sabr. Ana bu yerda hozir yosh bolalarga ham aqida berishga e'tibor qaratish deyapti. Nabi sallallohu alayhi vasallam buni alohida bir majlis ajratmasalar ham, lekin yo'lda ketyotib, o'sha ulovda mingashtirib olib, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam shu vaqtdan unumli foydalanib o'rgatib ketyaptilar. Unaqa holat ko'p uchraydi. Masalan, farzandingizni mashinangizga o'tkazib olib, bir ishingiz uchun ketayotganingizda ham nima ta'lim berib ketish, masalan, qisqa hadislardan o'rgatib, hokazo aqidani ta'lim berib ketish kerakligi. Va bu narsa bilan ancha narsa o'rganadi yosh bola.
16-si iqtironun nasr bis sabr. Nusrat sabr bilan bog'liq ekanligi. Faman sabra ala ta'atillah va ta'at rasulihi kim Alloh taolaga ta'at qilish, rasuliga ta'at qilish yo'lida sabr qilsa, ishtana bin nawahi va qaytarqlardan qaytsa, intasara bi iznillahi fid dunya wal akhira. Allohning izni bilan ham dunyoda ham oxiratda nusratga erishadi. كما قال تعالى الله تعالى اتكندك إنا لننصر رسولنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد بس پیغمبرلرمزگا هم ده إيمان كيلترگنلرگا حياة الدنيا ده هم وقوخلر قايتة ترلدگن كنده هم نصرت برامز ديگن كبه ديب نشو لنك فعلا نمس سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أن نستغفرك ونتوب إليه إمام مالك كيف أيتشكين ديش هذا siz muvatta kitobini yozdingiz. Odamlar muvatta nomli ko'p kitoblar yozyapti-ku deganlarida Allohning yuzi istalgani qoladi degan ekan.